To'yda fonogramma yaxshimi yoki jonli ijroda kuylashmi? Avval podpisatsiya va like tugmalarini bosib qo'yamiz. Katta o'dirmidi? 21-asrda qo'shiqchilik shtatiga o'tish uncha qiyin bo'lmay ham qoldi. Sochini chiroyli prichoska qilib, kostyum shimga mos lakirovniy tuflini moslab, yoniga ashula aytish tugul qo'shiqning so'zini ham bilmaydigan ikkita oyimchani qo'yib olib, luboy qo'shiqqa og'zini qimirlatib turadigan ba'zi bir san'atkorlarga albatta fonogramma suv va havodek zarur. iPad'dagi kamida 5-10 xil ovozga og'zini qimirlatib tursa bo'ldi unaqalar. Yaxshi ham restoranlarda svet o'chib qolmaydi. Tok ketib qolsa bormi, gumga aylanadi qo'yadi bunday hofizlar. Haqiqiy san'atkor jonli ijro zavqini to'y davomida xalqqa tortiq eta oladi. Agarchandiki sozandalar fanakka turib, iPad'da minus musiqa yangragan taqdirda ham jonli ijroda kuylayotgan artist qalblarni maftun etadi. To'g'ri, fonogrammaning o'rnini inkor eta olmaymiz. Shunaqa qo'shiqlar borki, ularni jonli ijroda aytsangiz, asl ta'mini yo'qotadi. Jahongir Otajonov aytgandek, mazza qila olmaysiz. Xorijiy qo'shiqlar shular jumlasidan. Jonli ijroning ham o'z o'rni bor. Jonon bo'laman bilan Lazgiga o'xshagan qo'shiqlarni plyusda xalqqa qo'yib berish hofiz zoti uchun uyat-ku axir. Xullas, kimgadir yoqar lola, kim atirgul shaydosi, men uchun rayhon a'lo, rayhonning yo'q bahosi.